Assalomu alaykum. Soningiz pul yutib olasiz. Keling. Siz ajoyib ishtirokchi ekansiz. Qarang, 1dan 100 gacha yoqtirgan soningiz. 17. Pul sizga oling. Xohlagan tarafingizdan sanasangiz bo'ladi albatta. Oling. Temur brat. Gap bo'lishi mumkin emas. Va joningiz sog' bo'lsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Voy dod. Gap bo'lishi mumkin emas. 50 ming pul yutib. Qarang, men sizga yana 500 ming beraman agar Temur brat menga podpiska bo'lib, oxirgi 10 ta videomdan bittasiga like bosgan bo'lsangiz, agar homiylarimga bosgan bo'lsangiz, ushbu pullarni hammasini berib yuboraman. Homilaringizga nima bosish mumkin? Ha, men podpiska bosgan, attiga 14 nafar homiyim bor. O'shalarga podpiska bosgan bo'lsangiz, ushbu pullarni hammasini berib yuboraman agar bosgan bo'lsangiz. Voy dod. Siz agar podpiska bosgan bo'lsalar, bilasizlar. Mana ushab tur. Keling, deb turing. O'zim yozaman. Yozlaring. Qaranglar do'stlar, sizlar bilan birgalikda. Bosganman. Joningiz sog' bo'lsin, like bosgan bo'lishingiz shart. Temur. Aha, qarang. Menga podpiska bosgansiz. Agar homiylarimga bosgan bo'lsangiz, ushbu pullarni hammasini berib yuboramiz. Nima qilsin? Bosganman. Qani, yo, 3tasiga bosilmagan. Yo, 4 ta 5 tasiga bosilmagan. Bilan bular katta blogerlar-da. Qarang, hammasiga bosgan bo'lishingiz shart edi. Endi oxirgi 10 ta videodan hatto bittasiga like bosgan bo'lsangiz, 500 ming beraman. Qarang. Qani katta. Bosilmagan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qarang, 18 mingta like, 18 mingta hatto bittasi bo'lganingizda men sizga 500 ming berardim. O'yinni saqlanaymi ekan? Yoqdimi sizga? Sizga joningiz sog' bo'lsin, charchamaylik. Voy, do'stlar, qaranglar. Xuddi shunaqa keng ishtirokchi albatta sizlar bo'lishinglar mumkin. Uning uchun qaranglar, nima qilasizlar do'stlar? Agar keng ishtirokchi sizlar bo'lsanglar, oxirgi 10 ta videoning bittasiga like bosgan bo'lsanglar, shu videoga like bosib qo'yinglar va men podpiska bosgan homiylarimga podpiska bosib qo'ygan bo'lsanglar, kamida 7-8 ming olasizlar. O'shaning uchun do'stlar nima qilishni bilasizlar.